Mani hayotimdagi eng muhim video. Da, do'stlar, ko'rib turganingizdek, men hozirgina uyg'onganman, yuzlarim yotibdi. Chunki hozir mani fan встреча haqida telefon qilib uyg'otishdi. Va bu ham bo'lsa, bizga fan встреча ga ruxsat berishdi. Va xuddi shu paytda miyamdan nimalar o'tganini tasavvur ham qila olmaysizlar. Chunki birinchi o'rinda bu fan встреча bizani 3 million obunachi yiqqanimiz munosabati bilan bor. Va просто tasavvur qilsalar ham, qachondir ofisda просто qotgan non yeb yashagan bolacha уже 3 million obunachi yig'di YouTube'da va noldan ko'zinglarni oldida chiqib kelgan inson sifatida sizlarga aytamanki, 4 yillik karyeram davomida birinchi marta manga haqiqatdan sizlarni aktivlarni his qilishga imkoniyat yaratib beringlar. Va do'stlar, mana shu mani hayotimdagi eng muhim kunlardan biri, ya'ni mani ilk fan встреча m 12-iyul Anhor Lokomotiv parkida, aynan mana shu joyda ровно 19:00 da boshlanadi. Va 100% bu oddiygina uchrashuv bo'lib qolmaydi. Birinchi o'rinda bizni 3 million obunachini nishonlaymiz. Ikkinchi o'rinda juda ham ko'p mashhur bo'lganlar birgalikda sizlarning ko'zinglarning oldida jonli challenge o'tkazamiz. Va uchinchi o'rinda sizlarga tayyorlab qo'ygan sovg'alarim va yana boshqa O'zbekistonda hali bo'lmagan ishlarni sizlar bilan birgalikda qilamiz. Va hammasi mana shu joyda bo'ladi. Va sizlardan iltimos, mana shu yakshanba kuni, как раз quyosh botayotgan, mana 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 shunaqa salqingina bo'ladi. Mana shu payt kelib aktiv yorib tashlanglar va Omonxonni aktivi qanaqa bo'lishi kerakligini ko'rsatib qo'yinglar. Va sizlardan eng oxirgi va eng muhim iltimosim bu: mani ko'rsatadigan hamma tanishingizga mana shu videoni jo'nating. Ular ko'rsin. Chunki qolib ketib qolgandan ko'ra bilib turib kelgan yaxshi. Chunki qolib ketib qolganlik so'z afsona. Fan встреча miz bo'ladigan lokatsiyani esa man istoriyamga qo'ygan bo'laman. O'tinglar.